Alhamdulillah va salatu va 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 vas ajma'in. bunga bir qancha ulamolarning ittifoqi bor suvga dam solib ichishlik ruxsatligi haqida Ibn qayum jovziya eng qattiq turadiganlardan bittasi ya'ni quronni suvga solib dam solish ichish shifo bo'lishligi haqida Ibn qayum jovziya hattoki o'zlarini zadul Ma'ad kitoblarida alohida shuni bayon qilib qurondan o'qib dam urilgan suvni iste'moli joiz va u shifo bo'ladi u qalbga ruhga foyda beradi deb u kishi aytganlar shuningdek e, ko'pchilik ulamolar suvga dam solib ichganda foyda bo'lishi bilan birgalikda qur'oni karim oyatlarini mumkin bo'lgan ya'ni iste'mol qilishligi mumkin bo'lgan ba'zi bir ranglar bilan qog'ozga yoki biror bir idishni e, ustiga yozib keyin o'shani e, demak suv bilan chayib ichishlikka ham ruxsat berishgan bu ham demak qaytarma qilib shuni ustiga yozsa shuni iste'mol qilishlikka ruxsat berishgan bu ham joiz amal hisoblanadi ko'pchilik bugungi kunda musulmon olamida islom olamidagi ko'pchilik ulamolar buni ham ko'pincha tavsiya etishadi yana yuqoridagi birinchi savoldagi shartlarni buni ham takrorlab qo'yamiz u ham bo'lsa alloh va taoloning kitobi payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlarida vorid bo'lgan e, duolar bilan bo'lish kerak dam solinishi yoki yozilishi yoki boshqasi ikkinchisi e, demak e, dam soladigan narsa arab tilida o'qiladigan arabiy e, Arabi iboralar bilan bo'lsin qur'onni o'zbekcha tarjimasini yoki e, hadisda kelgan e, duoni o'zbekchasini aytishlik bilan bo'lmasin balki arabiy shakldagisi bo'lsin uchinchisi haligi sharti dam solingan yoki o'sha suvga dam urilgan e, suvni ta'sir egasi shu suv shu manga shifo bo'ldi suv deb qaramasin balki alloh taolo o'zini kalomini manga shifo qildi mana shu suvga kalomini solingandan keyin manga shifo bo'ldi deb ta'sirni egasini allohga bersin suvga suvni ta'sir egasi deb bilib qo'ymasligi lozim bo'ladi allohu alam bissavo